Assalomu alaykum, Real Xorazm obunachilar. Bu yana Feruz akamiz место sindamiz. Bu yerda manzil 9 etajdan gelish bo'ladi. Bu taraf pavilyon bozori ketish bo'ladi. Скидка lar bilan tanishtirib chiqamiz. Assalomu alaykum, Feruz aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz Rahmat. yaxshimi? Qalaysiz? Скидка larni qo'yib berasiz. Qarang, mana shu ko'ylakchalarimiz цвет i bu yoqda ham, bu yoqqa ham to'kkanman, 20 ming so'mdan qo'yib beraman. 20 ming so'm. 20 ming. Qarang, shu yerda ozgina narsamiz qoldi, mana. Tamam. Shu futbolkalar hammasini yoqali, yoqasiz kelsin, toshli, qoshli 20 ming so'mdan saylab Tamoman olsin. 20 ming so'm. Tugatishga 20 ming so'm. Bu yubkamiz ozgina qoldi, mana. Rosa bo'lsa 10 dona qoldi, 5 ming so'mdan qo'yib tugatib yuboramiz. Kam bo'lsa 10 dona qoldi. Hava. 5 ming so'm. Keyin shortilar kelgan, hava. Xibi. Tamam. Mana. Katta, kichik har xili bor. Bularni hammasini 15 ming so'mdan qo'yib beramiz. Mana kaltasi, kattasi. Zo'r baho. Mana ko'rsating futbolkalar. 15 ming so'mdan qo'yib beramiz. Mana. Сетка deydimi, xibi deydimi, 15 ta. Mana shu ko'ylakchalarni ham 15 dan qo'yib beraman. Tamam. Hatto 10 mingga 3 tadan shortikchalar qo'yib beramiz. Yosh Mana shu bolalar ikki uchun qator. shortchalar yana. Bular 5 ming so'mdan. 5 ming so'mmi? 5 ming so'm. Bu futbolka ham 5 ming so'm. Tamam. Qarang, bitta yoqali ko'ylaklarimiz bor bolajonlarimizga. Bularni 30 ming so'mdan qo'yib beraman shortigi bilan. 30 ming so'm. 30 ming Shortiki so'mdan bilan. qo'yib beraman shortigi bilan. Zo'r narx. 30 ming so'm. Bu ko'ylaklarimizni 15 mingdan qo'yib beraman qizlarimizga. Tamam. 15 mingdan qo'yaman. И bitta futbolka shortiklarimiz bor, bularni ham 15 mingdan qo'yib beraveraman. Mana. Mana. 15 ming so'mdan цвет lari bor. Keyin bu yerda koftalarimiz, 60 dan sotgan koftalarimizni 55 dan qo'yib beraman. 55 dan. Bu yondagi yubkalarda kelsa ikkinchi kundan 20 25 mingdan qo'yib beraman. 25. 25 ming so'mdan. Nima topsa shu yerda Ko'rib turing yubkalar yubkalaringiz. 20 30 ming so'mdan sotilgan yubkalarni Mana, 25 ming so'm. Bularni tushirib 20 dan berdilar. qo'yib yubordik. Bular Bular. 20 danmi? 20 dan qo'yib yubordik. Qarshısam qarshısız. Hava. Bunisi 80, 55. Bular 60 dan. Tamam. Bu yerdagi hamma ko'ylak 50 ming so'mdan. Şurada yurt turan görüntüleriniz 50 ming. hammasi 50 ming so'mmi? Koftalari ham 50 ming, ko'ylaklari ham 50 ming so'm. Bu kofta yubka, kofta shimlar 130 so'mdan. Bu shimli varianti, u kofta yubkali varianti. 130 dan qo'yib beramiz. 130 dan. Hava. Hammangizdan şurada kutib qolamiz. Bu ko'ylaklarimiz Bemalol 30 desangiz so'mdan. bo'ladi. Tamam. 30 ming so'mdan. Размер lari? Размер mendan yiriroqqacha bo'ladi. Tamam. 30 mingdan qo'yib beramiz. 30 ming, 130 ming. 130 bo'ladi. Hava. Hammangizdan şurada kutib qolamiz. Bunday videolar ko'p-ko'p chiqsin deganlar kanalga obuna bo'lamiz, videoga like bosamiz.